deganlarida men degan ekanlar. Bu pul uchun qasam ichmayapman. Buni bola chaqasini luqmasi uchun qasam ichyapman. Bu yolg'on gapirib olgan mol dunyosi u harom luqma bo'ladi. U harom luqma yegan farzand nasihat qilinmagan bo'ladi. Bolalarni duosi ijobat bo'lmay qoladi. Men uni bola chaqasi ahli yo'li uchun qasam ichyapman. Uni luqmasini halol qilishlik uchun deganlar. Hattoki aytadilarki, bizni tilimizda bir tonnacha yog'iga sichqon tushib qolganlarda shu inson haligi narsani ko'rib turib olib ichni daryoga topib turib o'rgan ekan. Nimaga desa, u tushgan bo'lsa, uni hukmini yaxshi nima qilmadan qo'ysak, odamlar luqmasi bo'lib qolib qolmasin. Sotib olaraylik, shariat bo'yicha shu ko'chgan tekkan joyini, yog'i joyini olib qo'ysak, tayyib o'tmaydi deganlarda to'g'ri, lekin boshqa insonlarning luqmasi bo'lganim bo'lsa, duosi ijobat bo'lmay qoladi deb turib boshqa insonlarni luqmasini o'ylagan holatda shunday parhez qilgan insonlar bo'lgan. Shuning uchun nomlari hali ham siz bilan bizni yurtimizga shu paytgacha yetib keldi. Salkam 15 asr bo'lgan bo'lsa. Abdurahmon ibn Af rahmatullohi alayhi vafot qilganlarida o'lishdan oldin sadaqotlarni, zakotlarni bergandan keyin merosxo'rlarga qoldirgan mol dunyosi hozirgi kunda menman degan milliarderdan 7 barobar ko'p mol dunyosi qoldi. Dunyoda bitta milliarder bo'lsa, shundan 7 barobar ko'p qolgan ekan bu mol dunyosi. Nimaga? To'g'ri so'zligi, omonatgo'yligi, xiyonat qilmaganligi, qullari bilan o'tirsa, kim xo'jayin, kim qulligini bilmagan. Bizda sal pul ko'payib ketib qolsa, qo'shni do'konni sotib olaman deb qo'rqitadi. Yo yo'lni to'sib qo'yadi, shartta chiqib narsalarni ko'paytirib. Shuni qilmasligimiz kerak. Keyin barakot bo'ladi. Bir kun aytadilarki, Ramazon paytida ovqatlanib, ovqat olib kelganlarda o'ylanib, falonchi sahoba mendan ham taqvodorroq edi. O'lganda kafanini boshini yopganimiz oyog'i ochilib bo'lgan. Falonchi sahoba mana qilgan, ey xudo ish qilib bu dunyoni berib qo'ymayapsanmi? Oxiratim bergin deb ovqat yemay turib ketgan ekanlar. Doim roza tutib, o'zini parhez ushlab, qullari bilan barobar o'tirib ovqatlanar ekanlar. Kamtarligidan dunyoga burilmaganligidan, insonlar parvarligidan. Bir kun Madinaga dedi, shunday ocharchilik boshlandi. Abdurahmon ibn Afni karvoni kelganda Madina zirqiragan ekan. Shunda ashiddi boylari kelib, qarasa qiyiq ashiq qirg'oqani qiyinchilik boshlangan paytda 4 barobar, 5 barobar qimmatiga moliga savdo qilishgan ekan. Yo'q degan ekan. Bundan ham ko'p beradigan odam bor. 4 barobar, 5 barobar ko'p beryapmiz molinga. Ber deganlarni yo'q degan ekanlar. O'zi kim senga beradigan odam? Aytdi deganda Alloh degan ekan. Bu karvonda hammasini xalqqa sadaqot qildim degan ekan. Xalq qiynalgan paytda, ocharchilik paytida xalqqa shuna qilib baqqan ekan. Mana siz bilan bizlarga ibrat bo'ladigan sahobalar. Siz bilan biz tijoratchilar boshqa o'rinda xalqni manfaatini birinchi o'ringa qo'yaylik. Allohdan qo'rqaylik. Keyin barakot bo'ladi. Ana shuning uchun sahobalar dindir vochi mol dunyo berdi deb qoplab tillab chiqib tashaganda yana qarasak yana uni to'yib qo'lib qolavergan. Bizdan so'rasa cho'ntagimizga kelib eng maydasini beramiz. Xudo berishiga iymon keltirishimiz kerak. Haq barobar niyatimiz go'zal bo'lsa, Xudo topganimizga barakot beradi. Shuning uchun har bir qilayotgan amalimizda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam maqtagan haqiqiy tojir bo'laylik. Qiyomatda men bilan bunday turadi deb qo'llarini ishora qilib, bunday qilib barmoqlarini yopishtirib aytganlar, men bilan bunday bo'ladi deganlar. Ana shu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam maqtagan haqiqiy tijoratchi bo'lishni Alloh taolo hammamizga nasib qilsin. Mana katta bir jamoat, katta bir ehson bo'layaptilar. Bu yerda qancha odamlar sajda qilib o'tgan, xizmat qilib o'tgan, qancha bir tijoratchilarimiz o'tgan, bozorda ish qilayotgan insonlardan o'tgan. Shuning uchun hozir qorakamizga iltimos qilsak, chiroyli ota Allohning kalomida o'qib bersa, birgalikda hammamiz qalban duo qilamiz. A'udhu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahu ahad.
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. كن هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ونحن على ذلك من الشاهدين والحمد لله رب العالمين. الوالد يرى وقل يا مبارك رامي المعزم سقلنا وقل يك نحول صالح صالحنا بيريا درقوهن قبول لك أجل لنا كبيت البيغادر من صلى الله عليه وسلم جاءت يا صحة كرام غريب ورباء شعي شوالا شو بحطبات مزر عونا خلجن خزمات خليتك المرحوم مرحوم لا بحطبات مزر عونا خلجن خزمات خليتك الحال والعود بدي غامي شارية حالكم مادر بعد وقت تويان هم خادم در و بازار مزد خدمت خدمت هر تو معرفت نه هر تو حاجت نه واقعا مادر تویان بتون تجاره چلوس لرم بس و بازار کمیل که مزد نتر تو بعد وقت دیگه هر به انسان در خدا طلا خدمت لرم از این کابل ایله اوت که لرم رحمتی یا تاب که لرگ برکات بیریم حال کمزد را نخ چون قبل بگیم مقصد من شدیتی موفقیت های دیگه پروردگار از این رزانی موفق گذر تصرف نه نصف بزید. Bu sahibi sen davalarımızın kalplerindeki sorumluyken harcadığını çeviriyken muhfaat oynayın. Bilgimizi barakatlik kılgın. Hablarında her kıl afadlardan, fitnelerden özüyü sahmeyin. Kılgın ihsanlarını başlayın, sayıbın kılgın. Ve sallallahu te'ala ala khulubihi, Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in bir rahmetihi.